Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan, xudo xohlasa, GAC Aion RT modellarini обзор qilamiz. Hozir sotuvda ikkita pozitsiyasidan bor. Bu pozitsiyamiz 650 kilometrli, bunisi 520 kilometrli bo'ladi. Kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsanglar, narxlarini aytib o'taman. Mana bu yoqdan ko'rsatib o'taman, salon. Diskalarga ham e'tibor berib qo'yasizlar, 18 diska bo'ladi. Bu yoqda сиденье larda, ikkita сиденье sida обдув, обогрев lari bo'ladi. Полностью bitta to'liq zaryadka bilan, mana, ko'rib turgan bo'lsanglar, 66 da 429, 650 kilometrli bo'ladi. Беспроводная зарядка, круиз, климат контроль, полосоудержательный. Bu yoqlarda tablolarda полностью anu yo'llarni, odamlarni полностью ko'rsatadigan bo'ladi tablosi. Tepalari panoramali, ikkitali oldiga, orqaga alohida alohida ochiladigan bo'ladi. Xo'p, задний salonga keladigan bo'lsak, eshiklarini, обшивка lariga qarasanglar ham, полностью кожаный materialdan qilingan, akalar. Mana bu yoqda salonlari ham juda ham chiroyli. Hozir sotuvimizda 4 dona qolgan, ikkita 650 tali, ikkita 520 talidan. Mana, dizaynlarini ko'rib o'tsanglar bo'ladi. Bagajlari электронный ochiladi. Ikkalasida ham bizada full komplektatsiyasidan qolgan. Xo'p, bagajlari ancha keng. Bu yoqda yana joy ham bor. Zaryadka qo'shib beramiz. 7 kilovatlik GAC Aionni original zaryadkasi bo'ladi. BYDniki emas. Buni ko'rsanglar bo'ladi. Bunisi esa 520 kilometrli bo'ladi. Diskasi 17 tali bo'ladi, и guli boshqacha bo'ladi. Xo'p, ichlarini ko'radigan bo'lsak, bir xil, komfortlari farq qilmaydi, akalar. Yo'q, бардачок larni ko'rsanglar ham. Qoraga qora ochilgan holati, bundan ochilgan holati bor. Bu yoqlarda ham bemalol anu zaryadka, USB kabel, hammasi bor. Сиденья lar электронный bo'ladi. Полностью rusifikatsiya xizmatlarimiz bor. Har xil programmalar bilan yozib beramiz. YouTube, Telegram, Kontracam, navigator, hammasidan bor, akalar. Bu ham электронный ochiladi. Dizaynlari juda ham chiroyli. Bu yoqda ikkita porti bitta joyga qo'yib qo'yishgan. Домашний, быстрый. Ko'rib o'tsanglar bo'ladi. Xo'p, avtomashinalarimizga 2 yil официальный garantiya beramiz. И bundan tashqari 60 ming kilometrgacha пробег lariga garantiya beramiz. Hozirda sotuvda 4 dona qolgan. Qiziqayotganlar bo'lsa, avtosalonimiz Indeksda bemalol aloqaga chiqib ko'rsanglar bo'ladi. Bunda yoqda chiziqlarni ko'rsatib o'taman. Xo'p, akalar, narxini keladigan bo'lsa, narxini 650 talini 24 200, 520 talini 23 200 qilib beramiz. Bo'lishini, xudo xohlasa, bemalol kelaverasizlar. Naqd, avtokredit, пересление bor, akalar. Sog' bo'linglar.